Buncha mana qizlangan joylari bor ekan. Xo'p, ukam orqa bagajlarini ko'rsatganlarga, aka dokumentini qanaqa bitadi dedingiz? Xohlaganingizni qilib berasizmi? Variantga berasizmi? Naqdmi? Bering bir hech bo'lmasa Qo'qon degan variantiga. Kelaring, shu tomon yuraymiz, topib olaman. 2-3 oyga xatiyamiz yuborishgan. To'y qilyapman-da, shunga. To'y qilyapsizmi? Pul zarur. Qo'rqib ketishadimi, ko'rayotganlar. Kelib, naqd puli borga arzonroq ekan. Bu yer xaridor mashinaga. Nech pulga bermayapsiz? 2000 ga bermay turibdi. Bering mana zo'r pul sanabdi. Ringga beraman deyapti. Boshqa viloyatdan kelsa ham, xatdan kelsa ham dokumentini bitishga o'z yordam berasiz. Bo'ldi, hech gap yo'q. Bozoringiz bersan ekan, sog' bo'ling. Aloqa variantga berolmaymiz. Variant berilmaydi. Bir oyga shunday beraveramiz. Bir oyga shunday beraveramiz. Ajdani ekan-da, minadigan mashina. Variantga bering shuni. Variantga berilmaydimi? Xo'p, mashinaga batter qilsak-chi almashtirib. Faqat sotiladi. Bo'ldi, gap yo'q. Naqdga arzonroq berasizmi? 4000 dan tushib beramiz. Telefon qilish olsin, 4000 dan tushib beramiz. Dokumentni bexijoy. Maslahatlashamiz. Rahmon Rahim, vatandoshlar. Nexia 1 ni juda hurmat qiladigan akalarni mana iltimosga binoan birdan boshladik videoyimiz. Xudo xolasa 2003-yil ishlab chiqarilgan. Kraskasi qanaqa? Kraskasi polniy kraska. Nima sababdan endi? Old orqa butma axir dumalab netgan joyi yo'q-a? Kaltagi yo'q mashina. Kaltagi bor. Bu bor. Oldida. Ko'rsatir almashgan. Yo'q, almashmagan. Almashmagan, o'rtoqlar ko'rib ko'rasizlar. Hop, motor rasxod, hadovat korobka, umuman olganda texnik holat qanaqa mashina? Moyida. Moyida. Kaltalashgan. Bo'ldi. Hadovatlari qanaqa? Bo'lmaman. Korobkalarichi? Zo'r. Korobkalari zo'r. O'rtoqlar ko'rib ko'rasizlar, ringlari, gazlar o'rnatilgan reduktorlar, bu holat ko'rinishlari, choklari xudo xolasa yaxshigina. Hop, ko'rilarchi mashinaning holatini. Hop, balonlar o'rta holatda, ichki holat parokriyalari, mashinaning ko'rinishi. Qayerdagi mashina maki? Yinonim qilingan, polik tashlangan, sidena chexollar, Lacetti barlar, stoka holatlarining ko'rinishi. Afshivka ko'rjinni ko'tarib tushirgach, hop, yaxshi, bar, magnitofon, torpedanus qismi. Nosvoyni sog'inganlar, hurmatli vatandoshlar. Ana ichki holatlari 767 ni ko'rsatyaptimi bu? Nechini ko'rsatyapti probegi? 576 ming ekan o'rtoqlar. Orqa tomon sidena, patolog qismining holati yaxshi. Xo'p. Roli bir pasta qulflanib oldi mana. Orqa tomon ochiq. Dokumentini qanaqa deyapsiz endi amaki buni? Xolaga sasiyana qilib beraman. Xolasa o'tkazib oladi, xolasa generalni. Gap yo'q. Aha. Orqa tomondan vatandoshlar, xo'p. Stulchiklar, suvlar, gaz balonlar akalar. Xo'p, zapas balon bor, damkrat kluch yo'q. Mana holatlari. Olib beramiz. Choklarning ko'rinish holatlari akalar, bu tomon ko'rinishlari. Mana holati. Xo'p, yaxshi. Pul nisbi ko'rinishi. Nech pul deyapsiz? 2300. Ye. Qo'ying endi talashadigan qilib ayting. Mana vatandoshlar, ko'ringlarchi holatini. Bo'lishi 2300 deyapti. Xo'p, nima deymiz endi? Bo'lishi deb turgandan keyin boshqa iloj yo'q. Tomlari ham xudo xolasa. Boshida. Mashina yiliga yarashi o'rta holatda. Xo'p. Shu darat tomonga qarab yuraveringlar. Variantga berasizmi? Naqdmi? Bering bir hech bo'lmasa Qo'qon degan variantiga. Kelaring, shu tomonga yuraymiz, topib olaman. 2-3 oyga xatiyamiz yuborishgan. To'y qilyapman-da, shunga. To'y qilyapsizmi? Pul zarur. Zarur. Bo'ldi, gap yo'q. O'g'li uylayapsizmi, qiz chiqaryapsizmi? Chiqaryapman. Qiz chiqaryapsizmi? Bo'ldi. Baxtli bo'lsa, amaki, 2300 xudo xolasa shtiriga beraman, deyapti. Nomeringizni aytib qo'ying unda. 99lik. 914. Aha. 1733. 1733. To'yga aytasizmi, xudo xolasa? Gap yo'q. Sog' bo'ling, aka. Rahmat. 2006. Kraskasi qanaqa? Kraskasi. Kraskasi bo'ladi. Qancha bir? 30-40%. 50. Suvagi butmi, old orqa butmi? Ha. Old orqa but, xudo xolasa pultlari bor, hamma yog'i minishga tayyor ekan, deyapti. Probegi qancha buni? Balon holatlari, ichki holat parokriva, balon o'rta hol ekan, kalpaklar bor ekan o'rtoqlar. Xo'p, pultlari bor dedi akalar. Ichki holat linonim qilingan, poligini tashlab olamiz, eshiklari, polni semana stoykalar. Qayerdagi mashina? Dokumentni LBG'ga bitkizib berasiz. Holatlar akalar, ko'rasizlar, LBG'ga bitkizib beraman. Lacetti bar o'rtoqlar, sidenalar ko'ringlar, magnitofon, torpedanus qismi, achkichalar holati mana sizlarga, Mahmudjon. Orqa tomon sidenya, patolog qismining holati, xudo xolasa mana.
Yashang. Mashina polning shubka temir gaz. Bo'ldi gap yo. Orqa tomondan ko'rinishlari, holatlari. Mana, ozdan eshitilayotgandir o'z shunka mashina. Dup dup dup. Nech pul? 1000 dollar puli borga chiqadimi? Chiqadi, 1000 dollar puli borga ham chiqadi. Ana bo'lsa. 500 bo'lsa-chi? 500 ga ham beraveramiz. 500 dollarga ham berasiz. Вообще сенсация olib ketdi. O'rtoqlar 500 dollarga Nexia minamiz mana. Usitlar o'zinikimi? Hamma o'zining. Xo'p, motor holatlarining ko'rinishi, reduktorlari, butaman ko'rinishlari, holati mana kelar ko'rib ko'rasiz. Yaxshi. Texnik holatini gapiring. Alo. Motor rasxod yo'q. 1 so'm. Xadovay korobkalariga javob. O'rtoqlar 500 dollar. 500 dollarga minib ketasizlar, xudo xohlasa ukam deyapti. Bexijolat olib kelavering, menman deganini deyapti. Ana mashinaning holati. Xo'p, qani bir bagajlarini bir qator tekshirib qo'yaylik-chi. Orqasi kalta ochiladimi? Qani bosing-chi? Akalar, ko'rib ko'rasizlar mashinaning holatini. 500 dollarga kim oladi, ey? Olib ketinglar mana sizlarga. Qani? Kalta olaring, aka. Bo'ldi, bo'ldi. Orqa tomon o'rtoqlar ko'rasizlar, metan holati, xudo xolasa, pol qismlarini kam ko'rsatadiganlarga mana pol qismlari. Mana sizlarga zapas balonlarining ko'rinish holatlari o'rtoqlar. Ko'ringlar. Bu tomon choy holatlarining ko'rinish holatlari akalar. Xo'p, holatlari. Beriladi o'sha pulga. 6 oy 1 yil shib. Sotaveramiz. Yangi yil kuni berishimizga. Dekabr kuni. Ha. Shitir sanasi. Yangi yil kuni. Ora-orada bo'lib-bo'lib berish yo'q-a? Ye, bermaydi bo'lib. Ye, ana bo'lmasa o'rtoqlar 500 dollar berasizlar qolganini yangi yil kuni 31 dekabrga yuzib olishga deyapti. Aloqaga chiqib o'rasizlar. Xo'p. Aka, naqdga achi, naqdga. 4000 ga beraveramiz. Bo'lishi. Dangali. Shu beramiz. 35 ta bor naqd desa-chi? A kelishamiz. Kelishamiz. Bo'l, gap yo. Ana bo'lmasa o'rtoqlar. Nomeringizni aytib qo'ying. 90. Aha. 360-44-40. Barteri qanaqa, aka? Shunday. Barter mashinaga almashtirsak. Yo'q, umuman mashina kerak. Kerak emas. Zerikdingizmi? A unda pul ko'paga o'rtoqlar o'z muomladan ko'rib turibsizlar, liboyga bo'laradigandan keyin pul ko'paga aloqaga chiqib o'rasizlar. 3500 ga bozorini ujib pishkizib qo'ydim. 500 dollarga variantini qilib beraman dedi. Nomeringizni aytdingizmi? Bozoringiz bersin, aka. Sog' bo'ling. Ana sizlarga mashina, ana mashina. Ya. Hurmatli vatandoshlar, davom etamiz. 2001-yil ukam bir taksichilik qilaman. Rossiyadan bor, uje sezon tugayapti deganlarga mana sap-sariqdan ko'rsatishga harakat qilyapman. Ko'rasizlar mashinani holati. Xo'p. Buni tagi qanaqa aka, stalnoymi? Oqmi? Oqiga o'rtoqlar ko'rasizlar mashinaning holati. Old orqa butmi? Butun mashina bo'yalgan. Butun mashina bo'yalgan. Kaltagi yo'q. Gap yo'q aka. Probeg qancha buni? 650 ming. Motor rasxod, hadovaylar? 2 oy bo'ldi qilingan. 2 oy bo'ldi qilingan ortiq. Hadovaylarga ham javob. Qayerdagi mashina? Qo'qonniki. Balon holatlari o'rtoq holat, ichki holat parok krillar, kalpalarining ko'rinishi. Qo'qon shahrining avtomashinasi vatandoshlar. Qo'qondan tomosha qilayotganlar yozinglar kommentariyaga. Binonim qilingan polik tashlangan ekanlar, eshiklar ko'tarib tushirgich obshipkalar, bu tomon ko'rinish. Esperosidina. Dokumentidan gapiring. Gap yo'q aka. Ana bo'lmasa o'rtoqlar, sidenya bar, espero sidenyar, orqa tomon sidenya, patolog qismining holati, magnetofon pioner, torpedamiz qismi, bu tomon ko'rinishlari, holati. Linonim qilingan, polik tashlangan ko'rinishlari hammasi yaxshi. Xo'p. Hana, bu tomon ko'rinish holatlari, bu holatlari. O'zim mingan mashina but ham yo'lga javob janim deyapti. Kelaveradi liboy deyapti. Holati, orqa tomon choklari mana sizlarga holat akalar, bu bagajlari. Xo'p. Aka, minarmonga bir kelishtirib qilib berasizmi, konkretni qilib? Minarmon aloqaga chiqadi, chiroyli qilib beraman deyapti. Zapas balon, pol qismining ko'rinish holatlari, chirigan, netgan joyi yo'q, xudo xolasa. Gaz balonlar, mana ko'rasizlar, metan, xudo xolasa, yaxshi. Nech bildiyapsiz aka buni? 4000dan tushib beramiz. 4000dan tushib beramiz. Aha. Oladigan, minadigan mashina. Variantga bering shuni. Variantga berilmaydimi? Xo'p, mashinaga batareya qilsak-chi almashtirib? Faqat sotiladi. Bo'ldi gap.
Naqd gardon olib berasizmi? 4000 uchib beramiz. Telefon qilish olsin, 4000 uchib beramiz. Dokumenti bexajo. Maslahatlashamiz ekanda. Nomeringiz aytib bering. Yechilgan. Hamma yo'q. Qarz-parz yo'q mana. Aha. Hamma yo'q, joy yo'q. Bo'l joylar. Obori ko'zib shiymi, matarisiga lubboy bo'lib qo'ydi. Yo'q, sapulsan ya, notarius. Nomeringiz ayti. 90 157 70 90. 70 90. Aka bozoringiz bersin. Xizmatdamiz. Hurmatli vatandoshlar, qulluq bo'lsin. 5350 ga baraka bo'lsin. Yili necha buni? 2010 kraskasichi. Probegichi. 240 000 yurgan. Ana bo'lmas o'rtoqlar. Ko'rib turgan barcha-barchaga Allohim bundan ham zo'rni berish nasib qilsin o'rtoqlar. Bitta likni bosib qo'yinglar, xudo xolasa zo'r bo'lib ketadi. Necha ga buni yili? 2015-yil ishlab chiqarilgan, rangi oppoq. Hurmatli vatandoshlar, ko'rasizlar. Kraskasi qanaqa ekan? Bu ekan. Kraskasi qanaqa? Bulut kraskasi toza. Toza. Probegichi. 106 000. Qayerda kim mashina? Delcor, konsenerakalar ko'rasizlar, donzmaton holati, xudo xolasa mashina yangiday turibdi. Bo'lmasdi, chiziq-piziq gullagan netgan joyi yo'q. Kapotlari ham xudo xolasa toza, akkumulyatorlari va anaqa joylari ham xudo xolasa tegmagan ekanlar. Mashinaning kraskasini o'zini toza, probegi ham kam yurgan. Texnik holatidan gapirmay qo'yray buni. Go'zal, minishga tayyor. Balon holatlar, ichki holat parok kirilar, kalpaylarning ko'rinishi, ko'rib turasizlar, dons. Favoritning chalar ekanlar, holati. Shumka. Shumka xudo xolasa, linonim qilamiz, poligini tashab qo'yibdi. Eshiklar, afshipka ko'tarib tushirgichlar. Umuman olgani salon luks. Barlar bor ekanlar, magnitofon radnoy, torpedanovskiy qismi, haqiqiy minaman deydigan mashina ekan. Orqa sideniya, patolog sinaning holati yaxshi. Xo'p. Eshiklarini yopilishiga bormana Next 2 lar aka. Qirs-qirs dog'lasa mana nasib qilsin barcha tomosha qilayotganlarga. Niyat qilib ko'ringlar o'rtoqlar, indamay ko'raveramizdan. Ko'raverasizlar, metan gazlar o'rnatilgan. Zapas ballonlar, damkrat kuluchlar, pollari shunga dog'lasa mana holati. Behijolat. Qayerdagi mashina aka? Farg'ona. Farg'onaniki. Xo'p, dokument qanaqa bitadi? Xolasi ketiladi, xolasi arqamlanadi. Aha. Nech pul deyapsiz endi buni? 6800 dan tushib beraman. Variantga bering chiroyli qilib. Variantga berolmaymiz. Bir oyga. Variant berilmaydi. Shunday beraveramiz. Bir oyga shunday beraveramiz. Ajdani ekanda bir oyga. Ajdaniyasini xudo xolasi kelishtirib beraman. Kelishilgan pulga beraman. Bankdan pul olsa qanaqa? Beraveramiz. Hurmatli vatandoshlar, bankdan pul olsa ham bo'laveradi. Naqdga arzonroq qilib bering bir minarmanlarga, musofirda yurganlar bor. Dehqonlar bor, meva-piva sotib endi qo'li pul ko'rganlar. O'shanaqalarga 6.5 qilib beramiz. To'g'ri qilib olti qilib bersak-chi. To'g'ri yemaydi da. Foydalangan o'zimiz ham tepparoqda olganmizda. Ha. Bo'ldi, tushunarli. Nomeringiz aytib qo'ying aka. Aha. 589. Aha. 4499. 4499. Bozoringiz bersin aka. Sog' bo'ling. Aka, Nexia qilib qo'yaymi reklama? Sizdanmi? Necha yil buni? 2010-yil, rangi qop-qorasida mana bu yillardan. Ko'raverasizlar mashinaning holati. Kraskasi qanaqa aka buni? Aha, probegichi. 300 000 yurgan vatandoshlar, ko'raverasizlar holatini. Qayerdagi mashina aka? Yazyovondan kelib to'rtolar, ko'raverasizlar holatini, old holatlari, motor rasxodlari yo'qmi? Reduktorlarning ko'rinishi, bu holatlarning ko'rinish holatlari, padranuklari bu holatlar. Xo'p, kapotlarini ham yaxshilab ora-orada ko'rsatib qo'yganlarga mana oldi orqa. Videoda bir mashita petnosi bor ekan, keyin orqa tomonida. Hadovay korobkalar qanaqa aka? Mashina xudo xolasa londa qilib aytganda minishga tayyor. Minishga tayyor. Video registratorlar ishlaydi. Antiradarlar ham ishlaydi. O'zida qoladi. Bo'ldi. Balon holatlari, ichki holat, parokrilarning ko'rinishi. Antiradar necha pulligidan u? Linonim qilingan akalar, polik tashlangan ko'raverasizlar. Afshipka ko'tarib tushirishlar, salon umuman olganda prostoy, ko'tarib tushirish, upravleniya, sideniya barlar bor. Magnitofon, pianino, torpedanovskiy qism akalar ko'raverasizlar holati, video registratorlar bor, orqa tomon sideniya ko'rinishi, patolog qismining holati xudo xolasa yaxshi. Xo'p, choklari ora-orada poliklarni ko'tarib qo'yamiz. Ukam karnizlarini ham bir ko'raylik degan akalarga, mana akalar past holat karnizlari, ichki holatlar kiradi. Xo'p deganda. Aka bosib qo'ying iltimos. Ochildimi? Ochildi. Rahmat aka.
Xo'p, orqa tomondan o'rtoqlar bagajiga razm soladigan bo'lsak, mana choklari ham xudolasa yaxshi. Endi kraska toza bo'lgandan keyin choklari ham chiroyli bo'ladi. Gaz balonlar, zapas balon, damkrat kluch, pol qismlarining ko'rinish holatlari. Yaxshi, chiroyli, go'zal. Aka Mahmudjon desangiz YouTube'dan chiqadi. Mahmudjon. Voy aka. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi aka? Sog'ingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Tinchmisiz aka? 5 kun chiqarib yuboring. Bo'ldi aka, hozir tugatib olay. Bo'ldi gap yo'q. Aka, dokument qanaqa bitadi? O'z nomingizda dehqonsiz. Dehqonni xursand qilasiz. Nechi bo'ldi yapsiz endi buni? 4600 kamini qilib beramiz. Variantga bermaysizmi buni? Bardeli qanaqa? Biz sotamiz. Hozir buni londa konkret qilib aytganda oladi, minib ketaveradi. Hech qanaqa rasxoti yo'q. Javob berasiz o'zingiz. Bo'ldi gapi. Xudolasa javob berdi. Bo'ldi, tushunarli. Ha. Naqdga arzonroq bersangiz kerak. 3600 shtir pulim bor desachi. To'rga bermadim hozir. Bitta dehqonga. Ko'rasiz. 4000 qildimi? Yaxshi narxda uy bermaysizmi? Aga bir chiroyli bo'ldi. Necha bormi? O'zi o'tkizib olish balo bu yerdan bilan siz aytganga tushib qoladi. Necha bor deyapsiz-ku? So'mda bitami har? Bitmaydimi? Bo'ldi. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 99. Aha. 320. 28. 56. Arzoniyasi qanaqa? Lobov vremya telefon qilaveradi. Bir 1000 dollar yetmay qolsa 20 kunga qo'yib beraverasizmi? 20 kun 30 kunga mol qo'yini sotguncha bo'laveradi, gap yo'q. Xo'p, boshqa viloyatdan kelsa ham, qatdan kelsa ham dokumentini bitishga o'z yordam berasiz. Bo'ldi aka, gap yo'q. Bozoringiz bersan ekan, sog' bo'ling. Aloqaga chiqurasizlar akalar, xudo xolasa ana sizlarga 4000 ga bermadim, deyapdi. Oz qoldi, xudo xolasa qo'shsa beraveraman, deyapdi. Ko'ringlarchi. Vatandoshlar, 2900 dan top tozasidan topib oldim. Ikkinchisi ham tozami? Ha, ikkinchisi. Konsenerlargacha yemishlaydi. Bo'ldi. Probegi qancha? 180 200 ming. 200 ming yurgan, 180 ming yurgan, hech qancha farqi yo'q ekan, hurmatli vatandoshlar. Kraskalarini tozadingiz. Toza. Betonni rixtovkasichi? Yo'q. Bir tomchi yo'q. Yo'q, berginda rixtovka bor, eshigini tagini buni ko'rsatib o'tib ketasiz. Arqaning eshigi. Bo'ldi, gap yo'q. Qani, 900 mi uni? 900. Balon holatlar, ichki holat, parokrila, kalpaklarning ko'rinish holatlari. Aka, texnik holatidan gapiring. Zo'r, a'lo. Javob. Oladi, minadi. Oladi, minadi. Oladi, minadi, hurmatli vatandoshlar, rasxoti yo'q. Balon holatlarining, ichki holat, parokrilaning ko'rinishi. Holati xudo xolasa yaxshigina. Rinonim qilingan, polik tashlangan, afshipka ko'tarib tushirgich, upravleniya, mana holatlari, stoyka ko'rinishlarini ham deganlar, stoyka holatlari, barlar bor, orqa tomon sideniya, patolog sinaning holati yaxshi. Xo'p, deganda, orqasi ochiqmi? Yoki hali tochilami? Kalit. Qani, bir ochib ko'rsatingchi akan. Ko'raverasizlar holatini. O'rtoqlar pirashkilari mana pishib boryapti. Nechi pul aka? 2000 so'mdan Qo'qondan ko'rsatyapman akalar. Kelaverasizlar mana, tamaddi qilgani joylari ham bor, choylari ham bor. Xo'p, o'rtoqlar gaz balonlar, pol qismidan ko'rinish holatlari toza. Zang bang degan narsa yo'q. Zang bang degan narsa yo'q. Bu tomon choklari, bu holatlari. Xo'p, yaxshi. Bu tomon ko'rinishlari. Xo'p. Kelishtirib mehmonlarga arzon qilib berasizmi? Gap yo'q, yashang, umringiz uzoq bo'lsin. Bo'ldi aka, hozir chiqaraman. Shep, necha pul deyapsiz buni? 5700 dan tushib beraman. Variantga bering shuni. Beraveramiz, farqi yo'q. Lubey xota bankmi, variantmi? Bo'ldi, bankda ko'pchilik tushunmayapti hozir. Bank ahlim yetmaydi ukam. Shuni men minarmanman, 2000 pulim bor. Qolganini 6 oy uzvorishga chiroyli qilib ber desa. Beraveramiz. Ana bo'lmasa. Anjon, Farg'ona, Namangan? Faqat Qo'qondan. Faqat Qo'qondanmi? Bo'ldi-yu. O'rtoq Qo'qonda tanishinglar bo'lsa ham, boshqa viloyatdan tashrif buyurib, o'rtaga qo'yib olsalar bo'ladi. Tevarak bo'lsa naqd, tevarak bo'lsa naqd. Naqd. Shu atrofga bo'lsa variant beraveradi. Shtirini gapiringlar endi, bir shtirini chiroyli qilib. Shtir 5.5. 5.5 ming. Naqd bo'lsa beriladi. Qo'ying endi, 5 ta pastni bitkizib bering dehqonga. Bitmaydimi? Yo'q. Nech puldi ko'rdi, to'g'risini ayting, bozor qo'ning qo'shni. 54.5 ga berganingiz. Bermadingizmi? Yo'q. Bermaganingizga berib yuboring shtirzani ayt. Nomeringizni aytib qo'ying. Bo'ldi. Ayt, 99 dek. Aha. 480 mi? Aha. 90. Qancha?
Bo'ldi gapi. Arzangni qilib berasizlarmi? Ha, bo'ladi. Bo'ldi gapi. Bo'laveradi. Bunisi 11 mi? Okam. 11 mi? 9 bu. 2009-yil ishlab chiqarilgan, hurmatli vatandoshlar, mana orqa tomondan ko'rinishi. Buni ham eshitdinglar. Xo'p, gaz balon, zapas balonlar uje yetib kelibdi. Pol qismidan ko'rinishi bu tomonda gaz balonlar, xudo xolasa holati mana yaxshi ko'rinadilar. Ko'rib bizga baho beraverasizlar. Choklari xudo xolasa toza, bu tomon ko'rinishlari xudo xolasa top toza. Xo'p, buni ham shartlari xuddi shunaqa o'rtoqlar. Variantini qilib beradi. O'tkazib olish generalni varianti faqat Qo'qonga o'rtoqlar. Ko'rasizlar, naqdga arzonroq qilib beraman deb. Linonim qilingan poligon tasha olamiz, mana stoyka holatlarining ko'rinishlari. Eshiklar afishka ko'tarib tushirishlar, bu tomon stoyka holatlari. Magnitofon radnoy, sideniya chexol, orqa tomon patolog qismining holati yaxshi. Xo'p. Aka, buni ham shartlari shunaqa? Yo'q aka, shartlari buniki ham bir xil. Bo'ldi, pulini ech pul buni. Pulim bir xil ekondan. Ekon narxi bir xil, hamma yo'g'i bir xil, shartlari ham bir xil, dokumenti ham bir xil ekan. Dokumenti ham bir xil. Texnik holati ham bir xil. Hamma narsa qilib beramiz. O'rtoqlar Hasan ibn Husan ekan. Liboyni tanlab olib minib ketaverasizlar ana sizlarga. Nomeringiz hozirgi. Ha, o'sha nomer. Bordoroq bering aka minarmonlarga. Kelishaveramiz. Bo'ldi, telefon qiladi, gap yo'q, aloqaga chiqib olasizlar aka. Vatandoshlar, qiziligim mana. O'tib keting shartlar. Bo'ldi, gap yo'q. Aka, bozordagi holatni o'zingizni og'izdan eshitaylik. Muhit qanaqa? Muhitni ayting bizga. Zo'rmi? Mashina narxlari tushganmi, ko'tarilganmi? Ko'tarilib ketdi mashina. Yo'q, unadimi? Qo'rqib ketishadimi ko'rayotganlar? Kelib, naqd puli borga arzonroq aka. Bu yer xaridor mashinaga. Nech pulga bermayapsiz? 2000 ga bermay turibman. Bering mana zo'r pul sanabdi. Ringga beraman deyapti. Ana, kakras. Bir ko'rsatib o'tib ketdi. Bo'ldi, yili nechchi? 2009-yil. Shuni shuni 3500 ga bermayapsiz. 2009, hurmatli vatandoshlar, ayol kishilar ham kuzatadi darvoqa kanalimizni. Kraskasi qanaqa buni? Etiklarda bor. Yo'q, bu yerda bor. Bo'ldi gapi. 10% bor. Oldi orqa butmahr. Pechat oldi. Pechat oldi orqa butmahr. Orqasini ochinchi bir ko'raylikchi. Birinchi oldini ochatdi. Ha, yashang. Birinchi oldini ochatgan o'rtoqlar, ko'rasizlar, pastini. Balonlari ham xudo xolasa. Yaxshigina. Xo'p, orqa tomonda metani ham qizil, o'zi ham qizil, pasvet bilan. Arqonlar bilan tinchlikmi axir? Qizil qizilgan. Bu tomon ko'rinish holatlari, bu holatlarning ko'rinish holatlari yaxshi. Bu tomon ko'rinishlari yaxshi. Aka, men o'sha turinchi bir pollarini ko'rsataychi? Bo'ldi, ko'rsating. Xo'p, pol holatlarini ham ko'rsatadiganlarga mana zapas balonlar. Aha. Tanglarini butunligini qara. Qayerdagi mashina? Besharqdagi. Besharq, Besharqdan tomosha qilayotganlar. Nomerlaringni deb yozib qo'yinglar o'rtoqlar. Yashang. Ichki holat, parok kirilgan ko'rinish holatlari, bu tomon ko'rinishlari. Kraskasini qanaqa dedingiz? 10% bo'ldi, gap yo'q. Texnik holat bilan gapiring aka. Parabegi qancha? Parabegi xo'z aka. Motor rasxod, xadovoy korobkalar qanaqa? Zo'r. Xo'p, afshilka o'rtoqlar, ko'tarib yurish, salon prostoy, sizning chexol, stoyka holatlarining ko'rinish holatlari. Xo'p, linonim qilamiz, poligon tashab qo'yibdi. Magnitofon, radnoy torpedaning ustki qismi, orqa tomon sijeni chexol, patolog qismining holati yaxshi o'rtoqlar. Xo'p, xudo xolasa mashina minishga tayyor ekan, deyapti. 3500 ga naqd xaridorim bor. Bermayapman, deyapti. Oz qoldi, xudo xolasa qo'shib yuboramiz, deyapti. Usitlar o'ziniki, motor rasotlari yo'q, gazlar, reduktorlar o'rnatilgan, hammasi joyida edi. Podranniklari, bu tomon ko'rinish holatlari, kapotlarning ko'rinishi. Xo'p, bars akkumulyatorlari, bu tomon ko'rinishlari, holati yaxshi. Nech pul yapsizlar buni? 4000 ga tushib beramiz. 3.5 ga bermayapsiz. Ha, ishchi qo'shilsa beriladi. Zo'r narx qildi lekin. Ko'p masa oz qoldimi? Yo, oz qoldi. Qancha bir? So'mda qo'shilib ketami? So'mda qo'shilib ketami aka? Hozir. Ha? 200 qo'shilsa beraveraman. 200 mingmi? Yo'q. Ha, yonimdan. Qaysindan? Qaysindan? Kaldanmi? Kaldan. Qo'ying endi o'zimizga. Kaldi nima qilasiz? O'ralashtirib aka, o'zimizgidan qo'shsin 200 ming. 1.5 million qo'shsin beraveraman. 1 million ham deng borani. Bo'pti, tanish bilish. O'rtoqlar ana 1 millionga o'rtoqlar ko'rasizlar, aloqaga chiqib olasizlar. Nomeringizni aytib qo'ying. O'sha miyagini yozavering. Varianti qanaqa buni? 639. Varianti qanaqa? Variant farqi yo'q, hammasi. Nech pul bilan chiqadi variantga? Ha? Variantga. Farqi yo'q, kelishaveramiz. 1000 dollar puli borga berasizmi? 500 dollargacha. Yo'q, endi 500. Farqi yo'q deyapsiz-ku. O'rtoqlar 1000 dollar pullar bo'lsa aloqaga chiqqilar, xudo xolasa chiroyli qilib beraman ekan deyapti. Minarmanga o'sha bermagan 3500 dollarga 1 million qo'shib beradi.
چرالی که برم اندیار. دکمینتن لبایی بیت کس بیرون است. چی است؟ یه شیزگیم نمک نور را کند. پوین. بله بله گپی ها که. باز اول آبیارسین.